Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz do'stlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang do'stlar. Xo'p do'stlar, videorolikimizni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'ying. Shu yordamingiz orqali bizga foydangiz tekkan bo'ladi do'stlar. Bugungi videorolikimizda sizlar bilan TronPeak.io saytini ko'rib chiqamiz. Saytimiz ancha yildan beri ishlab kelmoqda va ishlamoqda, to'lab kelmoqda do'stlar. Mana shu yerda mana shu TronPeak barcha sayt manzillari bor. Mana shu yerdan olishingiz mumkin. Xohlasangiz sayt manzillari kommentariyada bo'ladi do'stlar. Ro'yxatdan o'tish juda ham oson. Email kiritasiz, parolni qayta takrorlaysiz. Bo'ldi do'stlar. Kirganingizda mana shu yerda verify degan yozuv turadi. Shuni bossangiz emailingizga xat boradi. Shuni tasdiqlasangiz sizga 10 ta bonus beradi do'stlar. Bu bonusni olib uruvingizni ko'tarib olishingiz mumkin bo'ladi. Eronga o'tib olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Ehtiyot bo'lib o'ynasangiz Eronga o'tasiz, bo'lmasa yutqizib qo'yishingiz ham mumkin. Bu sayt orqali do'stlar har bir soatda kirib kerakli bo'lgan bonuslarni olib ishlasak bo'ladi do'stlar. Saytimiz 100% to'lovda. Bu yerdan do'stlar yangi kirganlar uchun 10 ta bonus beradi. 0.5 ton bersa 24 soat davomida 0.15 beradi do'stlar. 24 soat davomida amal qiladi bu. Shunisi ham e'tiborli bo'lasizlar do'stlar. Shuni ko'paytirib ishlab olsangiz bo'ladi. Do'stlaringizni chaqirib ham ishlashingiz mumkin. Xohlasangiz sarmoya kiritib ham ishlasangiz bo'ladi. Saytlarimiz 100% ishonchli va 100% to'lovda ancha yildan beri to'lab kelmoqda barcha foydalanuvchilarga do'stlar. Bu saytdan 1000 trongacha, 2000 trongacha ishlaganlar bor. Harakat qilinsa ishlanadi do'stlar. O'zingizni harakatingizga bog'liq qancha ishlashlik. Do'stlar, Games bo'limidan turli o'yinlarni o'ynab ham, mana shu o'yinlarni o'ynab uruvingizni ko'tarib olsangiz bo'ladi. Dikki o'yini asosiy o'yin va mana bu lotereya o'yini va ruletka o'yinlaridan asosan ko'tarib olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Xo'p, bundan pul chiqarishni ko'rib chiqamiz. Pul chiqarishimiz uchun do'stlar bizga Tron adres kerak bo'ladi. Tron adresini xohlasangiz FaucetPaydan, xohlasangiz Payeerdan olishingiz mumkin. Biz Payeerdan olamiz. Xo'p do'stlar, Payeerga kirib oldik. Пополнить balans tugmasini bosamiz va qarang, bu yerda Vashe TRK20 adres turibdi. Shuni kopirovat qilamiz. Minimal summa 1 tron. Saytga o'tamiz do'stlar va bu yerga sayt manzilini kiritamiz. Minimumni bosamiz. 15 tron. Biz hisobimizda 2 tron qoladi va 0.200 tanga tron oladi do'stlar. Komissiyaga shuni kelinglar. Shunda yozamiz. Bizga to'liq tushadi shunda 15 tron to'liq tushadi. Va withdrawal tugmasini bosamiz. Pullarimiz do'stlar 1 soat davomida tushib keladi. Bu yerda do'stlar barchasini to'lab bergan mana shu pullarni, tronlarni barchasini chiqarib olganmiz. Saytimiz 100% to'lovda. Ozgina загрузка bo'lyapti. Xo'sh, obnovit berib ko'ramiz. Adresini joylaymiz. Minimumni bosib bu yerga 15.2 20 ni yozamiz. Withdrawalni bosamiz do'stlar. Mana 1.80 qoldi. Pendingda turibdi do'stlar. Bunimiz juda tez ravishda tushib keladi do'stlar. Hop, bu yerda turli bo'limlari bor. Referendum bo'limini, referend test bo'limini topishingiz mumkin. Xohlasangiz saytga depozit qilib ham ishlasangiz bo'ladi do'stlar. 100% ishonchli. U depozit qilib do'stlar, уровенинgizni ko'tarib olsangiz yaxshi bo'ladi. Уровень ko'tarish uchun depozit qilsangiz tezroq уровенинgiz ko'tariladi do'stlar. Qancha ko'p o'yin o'ynasangiz shuncha ko'p уровенинgiz oshib boraveradi. Hop, bu yerga qo'yamiz. Bu yerdan do'stlar strategiyani o'zgartirishingiz mumkin. Mana shu strategiyani hozir sizga ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, e'tiborli bo'ling. Mana shu birinchida 100% qo'ysangiz hisobingizda qancha miqdor bo'lsa, shundan 100% ko'payadi. Bir marta yutkazdimi, o'shanga yutkazganiga yana 100% qo'shib hisobingizdan kamayib boraveradi do'stlar. Shuni 15 yoki 20, 30 qilib qo'ysangiz uncha ketgani juda ko'p qo'shilmaydi va hisobingiz minusga kirib ketmaydi do'stlar. Mana shuni ko'rib olib foydalansangiz bo'ladi. Start tugmasini bosamiz. Qancha ko'p yutkazsangiz do'stlar, o'zingizga yaxshi va aborot ham bo'ladi. Yutish ham kerak lekin. Buni o'zgartirsangiz ham bo'ladi strategiyani. O'zingizga moslab xohlagan tarzingizda o'zgartirib olsangiz bo'ladi do'stlar. Hop, buning uchun qalamchani bosamiz. Hop, buni do'stlar bunga qo'yamiz. Mana bu yerga do'stlar qancha miqdorda to'xtashligini belgilab qo'ysangiz bo'ladi. Hop, hozircha shuni o'zgartiramiz. Va koeffitsiyentini sal qo'shamiz do'stlar. Mana buni u yoqqa bu yoqqa tezlashtirish ham iloji bor. Biroz kutamiz. Bu nastroykasini o'zingiz xohishingizga qarab to'g'rilab olsangiz bo'ladi. Noto'g'ri tuzib qo'ysangiz o'zi saytni o'zi o'ynamaydi va to'xtatib qo'yadi. Noto'g'ri tuzgan bo'lsangiz shunda to'g'rilab olsangiz bo'ladi. Ozgina o'zgartirish kiritamiz. Bunga qo'yamiz. Buni ham o'zgartiramiz. Va bosamiz do'stlar. Ko'ramiz qanday natija bo'ladi. Qancha ko'p o'ynaganingiz sari shuncha o'zingizga foyda, oborotingiz ko'proq bo'ladi. Bunga pul kiritmasdan ham o'ynasangiz bo'ladi. Ozgina sabr kerak. Bo'ladi do'stlar. Hozir yana minusga kirib ketishimiz mumkin. Ko'rib turibsiz, buni o'zingiz ham o'zgartirib olsangiz bo'ladi do'stlar. Hop do'stlar, pul chiqarishni ko'rib chiqamiz. U tushdimi yo'qmi? Komplekt bo'libdi. Payerga o'tib olamiz. Hop do'stlar, mana 15 tron to'liq yetib keldi. Saytimiz 100% to'liqda. Barchangizga tavsiya etaman do'stlar. Videorolikni Tronpeak saytida o'ynab turadiganlarga jo'natib qo'ysangiz xursand bo'lamiz. Barchangizga rahmat do'stlar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videorolikda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Joningiz sog' bo'lsin do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.